Ustoz, inson o'zida kibr borligini qanday bilishi mumkin? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdilarki, qalbida zarracha misqolcha kibr bor odam jannatga kirmaydi deb. Shunda bir sahobiy turib aytdiki, ey Rasululloh, qarang, meni Alloh taolo chiroyli ko'rinishda yaratgan. Va men chiroyli bo'lib yurishni yaxshi ko'raman. Kiyimlarni ham eng chiroylisini kiygim keladi. Shu kibrdanmi desalar, deb so'raganda Rasululloh yo'q dedilar. Ana bu savolingizga javob bu yoqda kelyapti, qarang. Yo'q, bu kibr degani haqni olmaslik va odamlarni masxara qilish. Mana shu ikkita xulq bo'lsa, demak sizda kibr bor degani. Haq kelganda odam olmaydimi, unda kibr bor. Ko'p bunaqangi holatlar. Haq kelyapti, bilyapti, bilib turibdi, lekin og'iz kelmaydi. Ya bu yig'ishtir buningni deydi, u deydi, bu deydi, o'zini millatchiligini ustun qo'yadi, izzati nafsini ustun qo'yadi. Haq kelgan paytda olmaslik bu kibr. Va ikkinchisi g'omtun nas, odamlarni imar qilib masxara qilish. Ustidan kulib, masalan, bir xil odamlar bor, faqat shu masxaraboz hammani gapiraveradi. Masalan, u o'tiradida birov o'tib ketaversa, qarab qolib deb qo'yadi. Xuddi o'sha odam bir ayb qilgandek. Mashinada ketaveradi, bir odam unday o'tib ketsa, qarab qolib deb qo'yadi. Xuddi bu odam noto'g'ri ish qilgandek. Yurishlari, turishlari, har bir harakatida odamlardan ko'ngli to'lmagan muomalalarga deydi-da, birov bir narsani uzatsa ham qarab qo'yadi, nima qilib, shuni qilig'ini o'zi, harakatini o'zi uni imar qilishda, ustidan kulish uni. Ana bu kibr. Bormi sizda shu narsalar? Agar bo'lsa, yo'qoting. Agar bo'lsa bu narsa kimda kattaroq, kimda kichikroq bo'lishi mumkin, Alloh asrasin. Buni bilingki, xuddi xashaydi tagidagi cho'qqa o'xshaydi bu. Yongan yo'q bo'lsa ham, bugun yongan yo'q. Ertaga shamol bo'lib shunaqangi pajara olib alangalanadiki, bu to o'shani yo'q qilmagunizcha, bugun yondirmasa ertaga yondiradi u. Xuddi kulni ichida yashirinib yotgan cho'qqa o'xshaydi bu kibr. Bilsangiz, shu kibr hamma gunohning sababi, eng negizi kibr. Shayton kibr sababli mana shu holatga tushdi. Mutakabbirligi uchun bo'ldi. Bundan saqlanish kerak albatta. Buni saqlanishning yo'li ikkita yo'li bor. Bittasi inson Allohni yaxshi tanishi, ikkinchisi odam o'zini yaxshi bilishi. Odam o'zini bilsa, kimligini kibrdan tushib qoladi odam. O'zini kimligini bilsa, odam bir tomchi suvdan paydo bo'lgan bir haqir inson odam. Uni bilsa odam o'z-o'zidan, ya'ni kibrdan saqlanadi. Allohu a'lam.